Assalomu alaykum, hurmatli Utsozning muxlislari, san'at shinavandalari. Bugundan boshlab Utsozni o'rganishni boshlaymiz sizlar bilan. Utsozni nafaqat san'at sohasida vakillari, balki san'atga daxli yo'q, misol uchun shifokor bo'ladimi, o'qituvchi bo'ladimi, ko'rib o'rganadigan darajadagi sodda va mukammal darajada o'rganadigan shaklda tushuntirishga harakat qilamiz. Avval Utsozni tarix haqida azgina gapiradigan bo'lsak, ut sozi juda qadimiy sozlar bo'lib, torli cholg'ularini shohi deb yuritiladi. Bu bunda deyilishiga sabab o'sha Farobi, Ibn Sino, Darvish al-Changiliyaning musiqaga oid risolalarida ut soziga juda yuqori ta'rif berilgan. Ut sozining ma'nosi birinchidan qora tusli daraxtning nomi aytiladi. Ud deb o'sha qora tusli daraxtga aytiladi. Balki o'sha birinchi o'sha ud o'sha daraxtdan yasalgan bo'lishi mumkin. Ikkinchidan ud. Id, ya'ni bayram, xursandchilik, kayfiyat bag'ishlovchi id bayram ma'nosida ham keladi. Ud sozning qadimiy nomi barbat bo'lib, barbat ikkita jumladan iborat bo'lib, bar qomat, bat o'rdak. O'rdak qomat. Balki bunda ushlaganda o'r qomat o'rdakka o'xshaganligi uchun barbat deyilgan bo'lishi mumkin. Barbat juda qadimiy cholg'u so'z bo'lib, o'sha arablarda yuritiladi barbat deb. Juda ko'p afsonalar kelgan buni yaralish tarixi haqida. O'sha ut sozi o'sha eramizdan avvalgi Ayritomdan topilgan yodgorliklarda o'sha suratlarida qiz bolalar bunda ushlab tushgan suratlar topilgan. Bundan tushunish mumkinki, juda qadimda ut sozi bo'lgan. O'sha ut sozi haqida turli afsonalar bor. Bir afsonada aytilishicha Fisagor Sakim, ya'ni o'sha eramizning 6-asrlarda Pifagor deb yuritiladi. Shu Pifagor Fisagor Sakimning tushiga bir mo'ysafet kirib aytadiki, ertaga sen bozorga borib Naddof, ya'ni paxta tituvchining oldiga borgin. U yerda senga bir hikmat siri namoyon bo'ladi deydi. Shunda Fisagor Sakim ertalab turib borganda o'sha bozorga paxta tutuvchini oldiga borib o'tirib turib hech narsa tushunmay qaytib keladi. Keyin yana o'sha kuni yana o'sha Mo'ysafid Fisagor Sakimning tushiga kirib, ertaga sen o'sha bozorda paxta tutuvchini oldiga borgin. U yerda bir hikmatli bir sir namoyon bo'ladi senga deb yana tushiga kiradi. Ertaklab boradi kuzatib turib o'sha Nado paxta tutuvchining iplaridan o'sha chiqadigan tovush uni jalb qiladi, o'ziga jalb qiladi. Shunda yerda yotgan otni dumini olib, bir uchini tishi bilan, ikkinchi uchini qo'li bilan unda tortib, unda chertgan ekan bir yoqimli ovoz paydo bo'ladi. Shunda o'sha Fisagor Sakimning xayoliga torli cholg'un yasash fikri uyg'onadi. Shunda u bir kun tog' yon bag'larida yurganda kuchli shamol esib, shamolda bir hushtaksimon bir tovush o'zini jalb qiladi. Shunda u qaraganda yerda tashbaqani kosasi yotgan bo'ladi. O'sha tashbaqani kosasidan o'sha qo'li, oyog'i, boshi chiqib turadigan teshikchalaridan shamol o'tib, shunaqa bir hushtaksimon ovoz paydo bo'lgan bo'ladi. Uni bir narsaga yarab qoladi, olib kelib, uni o'sha bosh qismi chiqib turadigan joyiga dasta o'rnatib, birinchi o'sha torli cholg'un sim o'rnatib, birinchi torli cholg'unga yaralishi o'shanda boshlanadi. O'sha barbat deb nomlanadi. Shu bilan keyinchalik ular yillar o'tib, Farobiy 10-asr davrlariga kelib, 3-4 simli bo'lib, 5 simli bo'lib rivojlanadi. Bizda hozir 6 simdan iborat. Bizda O'rta Osiyoda 17-asrgacha ut yetakchi cholg'u hisoblangan. U 17-asrdan keyin 17-asrgacha o'sha 12 maqom shakllangan davrlarga ut soz bilan o'sha tayanch cholg'u sifatida foydalanilgan o'sha 12 cholg'u maqomini, lat tizimlarini, hamma musiqiy nimalarni ut cholg'usi asosida tushuntirilgan. 17-asrdan keyin 18-asrda shash maqom shakllanib, cholg'ular ham shakllanib, udni o'rnini bosadigan cholg'ular paydo bo'lib, rivojlanib, tambur, shash maqomida tambur yetakchi cholg'u sifatida foydalanilgan. Keyin yana o'zining musiqamizga yana kirib kelishi o'sha 1980-yillarda konservatoriyada
Sharq musiqa fakulteti Rifatilla Qosimov olib kirganlar. Ungacha ham bo'lgan uchchilar ansambli 1968-70 yillarda ham uchchilar ansambli bo'lgan. Endi targ'ibot ishlari yaxshi bo'lmaganligi uchun faoliyat uncha tugallangan. Keyin 80-yil yillarda Rifatilla Qosimov ham rubob uchalib nima qildi? Shunda birinchi Yunus Rajabinovdagi maqomchilar konkursida Rifatilla Qosimov konkursda uchchalganlar. Shu rubobda qatnashib, rubobda ham kuychalar, utda ham bir Muhammad Husayniy degan kuychalar. Shunda juryda o'tirgan professor Fayzulla Karamatov, Turg'ali Matovlar ko'rib, uch cholg'isini sharq musiqasiga yana yakka cholg'i sifatida olib kirishni Rifatilla Qosimovning zimmalariga yuklaydi. Shunda professor ustozimiz Rifatilla Qosimov bilan ut 83 yillardan boshlab sharq musiqa kafedrasida ut sozi yana yakka soz sifatida dars o'tila boshlaydi. Rifatilla Qosimov ut cholg'isidan dars o'ta boshlaydi. Yana takomillashib boshlaydi ut cholg'isi. Keyin 1996 yil Abdoshim Ismoilov maqom Yunus Rajabiy maqom ansambliga rahbar bo'lganlarida ansamblga ut va qonun cholg'isini olib kiradilar. Utda ustozimiz Nabijon Ziyoyev ut cholg'isida, qonunda Abdurahmon Xoltojiy ustozimiz. Shu bilan ut cholg'isi ancha takomillasha boshlaydi. Keyinchalik 2000-yil yillarga kelib, hozirda 2000-yil yillarda o'sha kollej, litseylarda ham ut cholg'isi yakka soz sifatida o'rgatila boshlaydi. Bugundan boshlab ut sozini o'rganishni boshlaymiz. Ut sozining tuzilishi haqida ozgina gapiradigan bo'lsam, ut sozi 3 ta qismdan iborat. Kosaxona, dasta va bosh qismi. Ut sozining kosaxonasi bir-biriga yopishgan qovurg'asimon taxtachalardan iborat bo'lib, bir-biriga yopishtirib, uni yuziga deka deyiladi. Taxtadan u ham deka yopishtirib, uni 3 ta teshigi bo'ladi. Rezonator teshiklari, ovoz aylanma chiqadigan teshiklari va buni simni ushlab turadigan harragi deyiladi, harrak. Sim tortiladigan. Kosa qismi shulardan iborat. Va bu yerda qo'l qo'yib chalganda anaqa bo'lmasligi uchun, terlab anaqa bo'lmasligi uchun unda moslama qo'yiladi. Dastasiga keladigan bo'lsak, dastasi g'ijjak skripkalarda pardasi bo'lmaydi. Tekis dastadan iborat. Bosh qismi, bosh qismi o'sha simlarni ushlab turadigan quloqlardan iborat bo'lib, past qismiga 5 ta, tepa qismida 6 ta, 11 ta. Ut simlari 5 tasi juftda bir juftdan bo'ladi. 5 juft, bitta simi alohida bitta sim bo'ladi. Arab davlatlarida bu 2 ta sim ham bo'ladi. Arab davlatlari hozirda cholg'u arab turk davlatlarida Eronlarda hozir ancha takomillashgan yetakchi cholg'u sifatida foydalaniladi. Ut sozi asosan hozir Turkiya, Misrlar, Arab davlatlarida juda professional darajada yasaladi. Sadr daraxti degan daraxt bor, o'shandan yasaladi. Bezaklar, rezonator teshiklari ovoz aylanmalarini sahna ichidan ovoz aylanib chiqishi uchun juda nima qilib bezaklar uchun mana bu naqshsimon nimalar bilan qo'yilib chiroyli sadafli udlar bor. Har qanday bezak bersa chiroyli bo'ladi bu instrument. Har xil bezaklar bilan bezab yasalgan udlar bor. Asosan o'sha sadr daraxtidan yasaladi ud cholg'isi. Endi sadr daraxtidan yasalishining sabab yumshoq, mayin ud sozi ovozi jihatdan mayin, yoqimli bo'lganligi uchun balki shu daraxtdan yasalgan ham sabab bo'lishi mumkin. Simi ilgari simlari ichakdan bo'lgan, keyinchalik hozirda ikkita simi jilka deyiladi. O'sha nimada qolgani ichida ipak, ustida simli, usti sim bilan o'ralgan ich ipakli simdan foydalaniladi. Ut sozini chalishda mana bunda moslamadan ham foydalaniladi. Bu oyoq qo'yib chalish uchun moslama bunda udni qo'yganda ut sozi bunda sirpanib tushib ketmasligi uchun. Uchun bunda oyoqga qo'yib, o'ng oyoq ozgina ko'tarilgan holda, chap oyoq yerga yopishgan holda turadi. Ut sozini o'rganishdan oldin avval uni sotib olib, sozin ut sozi juda quruq, juda nozik
chalg'i hisoblanadi. Juda yupqa bo'ladi. Uni uyga olganda ham shunday quruq joyda osib qo'ygan ma'qulroq. Hozirda O'zbekistonda, Turkiyadan, Misrdan olib kelib, o'zimiz ustalarimiz ham yasab sotishyapti. Juda chiroyli yasashyapti. Quruq, nam bo'lmagan joyda saqlash maqsadga muvofiq. Utsozini quloqlari ebanit materialda yasaladi. Chunki ebanit nimasi taxta bilan bundoq qo'yganda yaxshi moslama bo'lib, bir-biriga yaxshi yopishib, chunki quloq bo'shab ketmasligi uchun bu ebanit materialdan yasaladi. Qora. O'sha pastiga 5 ta dedik, tepasiga 6 ta simdan iborat dedik. O'sha simlar tortilganda soz tashab yubormasligi uchun gitaralarda misol uchun boshqa sozlarda mediator ebanitdan foydalaniladi. Ut sozda mana bunga o'xshash bu ham mediator plastmas uzun bo'ladi. Unda ushlab yumshoq ilgarilari ut sozini o'sha tovus patida chalingan. Nimaga unda chalingan? Yumshoq mayin chiqishi uchun unda chalingan. Keyinchalik unaqa moslamalar yumshoq. Bu juda yumshoq materialdan yasalgan bo'lib, chalganda mayin chiqishi uchun shunaqa moslama mediatorda chalinadi, uzun mediatorda. Ut soz chalishga qulay bo'lishi uchun uzun. Uzun qilib yasalgan. Maqsad shu chalishga qulay bo'lishi uchun. Uni sozlanishiga keladigan bo'lsak, endi birinchi o'rganishdan oldin bar instrumentni sozlashni o'rganish kerak. Instrument sozlashi bu cholg'i har xil sozlangan. Qadimda biz maqom kuylarimiz, o'zbek kuylarimizda shu kvarta soziga asosan kvarta deydi, to'rt pog'onali. Misol uchun do, sol, re, la, mi, do. Hozir shu sozda sozlab o'rganamiz. Sozlash uchun bizga misol uchun musiqadan xabar yo'q inson sozlash nima qilish kerak degan, qandoq sozlaydi, uni tonini nima qilmaydi deganda, telefonlarda hozir tuner degan dasturlar bor. Telefonlarda tuner deb chiqadi. O'shani shundoq telefoningizga o'rnatib qo'yib, misol uchun ut sozlanishi do birinchi pastdan hisoblaganda do, sol, re, la, mi, do. Mana shu sozda o'rganamiz ut sozini. Demak, buni sozlanishini o'rganamiz birinchi navbatda. Ut soz sozlashda o'sha moslamani telefonimizga o'rnatdik tunerda. Birinchisini pastdan do. Demak, do soziga sozlaymiz. Mana shu tunerimiz o'rta chizig'iga kelganda shu soz bo'ladi. Agar yuqoriga o'tib ketsa baland bo'ladi sozi, pastga tushib ketganda sozi past bo'ladi. O'sha moslama qani mana. Tunerimiz o'rtaga keldi. Demak, birinchi simi soz. O'sha do simini ikkinchi simini sozlaymiz. Aytib o'tdik, ut simi har bittasi juft-juft tonlardan iborat dedik. Faqatgina eng pastdagi yo'g'on simi bitta simdan iborat. Demak, pastki do simini ikkinchi simini sozlaymiz. O'rtaga keldi do. Mana pastki do simimiz soz bo'ldi. Tunerda do ko'rsatdi, mana o'rtaga chizig'ida turibdi. Demak, bu simimiz soz. Ikkinchi simimiz sol. Sozga sozlaymiz dedik. Sol. Solga sozlaganda ham tunerda sol ko'rsatdi. O'sha chiziqni o'rtasida bo'lganda, demak, sozimiz sol soziga soz bo'ladi. Mana. Sozimizning birinchisi mana o'rtaga keldi, soz bo'ldi, sol soziga. Ikkinchisi mana. Thank you.
Solsumuzda ikincisi mi ortaya geldi. Solsumuzda sol oldu. Demek üçüncüsümüz. Demek hani pastan sozlap geliyor yapmaz. Do, sol, yani üçüncüsümüz re. Resimiz re sozga sozlanadı. Demek tünelde re buluşu gerek. Çizilge keldi. Demek ikinci resimimiz. Hani ortaya keldi. Resimimizden söz boyu. Demek pastan üçüncüsümüz re sözge sözlendik. Pastan törtüncüsümüz la. La sözge sözlenadı. Ha, birincisimiz la sözge ortaya geldi tünürde. Demek söz mü oldu? İkincisimiz, lihasımız, ikincisimiz. Lihasımıza söz buldu, ortaya geldi bana. Söz. Hop, pastan demek dörtüncisimiz lihas buldu. Lihas sözge sözlendik. Pastan beşincisimiz mi sözge sözlendi. Misimiz ortaya geldi. Demek mi söz söz birincisi söz buldu. İkincisi mi? Ortaya geldi. Misimizden söz buldu. Aslında beşincisimiz demek mi? Yoğun sınırımız mı? En ahirge altıncı sınırımız bitti ibaret bu do sözge sözlenirdi. Şimdi de paski en paski tavuşumuzdan do en yukarı sözlenir dediğim olsak sım koyuluş cihattan pasta sözlenir cihattan yukarı sözlenir sınırımız dedi. En paskisi. Hop, bu yan do'ga sözlenirdi. Altıncı sınırımız. Ortaya geldi. Do. Do buldu bana. Yukarısı da. En yoğun sınırımız. Bir an do sözge sözlenir. Demek altı da sınırından ibaret. Beş tas cüft sınırından yukarı yoğun sınırımız. Bir dona sınırından ibaret. Sözlenişini yana bir kaytar botaman. Do. En pastan. Sim qo'yilish jihatdan pastda, lekin sozlash jihatdan yuqori sozlanadi. Do, ikkinchisi sol, uchinchisi re, to'rtinchisi juftimiz la, beshinchisi mi, eng oxirgi yo'g'on bitta ismimiz do. Sozlanishi shundoq bo'ladi. Uch soz. Mana shu sozda uch sozni o'rganamiz. Mana bugungi darsimizda uç sazını, şu tarihi, kelip çıkışı, hani yaralışı, sazlanışı da oğur geldik. Bugünkü uç sazı dersliğimiz özünü kayıske yetti. Görüşünce,
Hayır, salomat bo'ling.